Sabr, haqiqiy sabr musibatni birinchi zarbasi kelgan paytda ko'rinadi. Musibat yetganda odamlar ikkiga bo'linadi. Sobirlarga, jazavaga tushadiganlarga. Bu ikkisi teng bo'ladimi? Haqiqiy sobir bandalar boshiga musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyishadi. Albatta biz Allohnikimiz va albatta biz Parvardigorimizning huzuriga qaytib boramiz. Ikkinchi toifa esa, jazavaga tushadigan toifa esa, ey Robbim, nima uchun bunday qilding? Qaysi qilgan gunohimga senga nima yozuvdim? Nima uchun ayni men? Keyin ulardan eshitamiz, ey Xudo, men senga nima yozuvdim deydi. Ey Xudo, qaysi gunohim uchun deb qo'yadi. Agar seni qilayotgan gunohlaringga 10 tadan bittasiga 10ida jazo berganida bir kun ham turmas eding.